Assalomu alaykum, ota. Narigi tomonga o'tkazib qo'ying. Va alaykum assalom. O'zing o'tolmadingmi, ha? O'qib ketay dedim. Ha, mengacha qol, mengacha qol. Mengacha bo'ldingmi? Mindim. Ha, barakalla, barakalla. Qani ketdik. Shu. Xo'sh, qayerlisan? Kimni bolasisan? O'qibosh yetimman, otajon. Yerga nonim, borarga joyim yo'q. Qishloqlarni aylanib, rizqimni terib yuribman. Xafa bo'lma, bu zamonda yetim bitta sen emassan. Xudo xolasa bir kun emas, bir kun baxting ochilib, bu kunlarni ko'rmaganday bo'lib ketasan. Ajabmas, bolam. Aytganingiz kelsin. E, bolam, yetimni ko'rgan kuni qursin. Daryo toshqin, suvlar to'lqin, o'tolmayman oy, o'tolmayman oy. Xotin arriq, manzil uzoq, yetol.